Hello everyone, my name is Joanne Cram and I'm from the U.S. Embassy. I'm happy to be your teacher again today for your English lesson. So today we're going to talk about small political parties in the United States. All right, but first, let's review your self-study. So in our lesson, we'll talk about new topical vocabulary, reading for the gist and the main ideas, and practice writing a formal letter. So for your self-study, you were learning about the Chiswick School in the United Kingdom. So what are the general policies for the Chiswick School? Let's check your self-study. The Council of the London Borough of Hounslow pays for the school and makes general policies for it. For example, the council decided that it should be co-educational and not single sex. Number two, who controls the school? Like most schools in Britain, Chiswick School is under the control of the elected local government, not the central government in Westminster. Number three, who can be a governor of the school? More directly in control of the school are the governors, and that includes a committee, including counselors, the head teacher, a parent, a teacher, and a representative from the church. Number four, what is the main difference between the way Chiswick School is managed and your school? So, for example, mostly schools in Uzbekistan are managed by the central government, by the Ministry of Public Education. Okay, did you get all the answers correctly? I hope so. All right, so let's continue with our lesson for today. Please open your books to page 63. We're gonna start with activity 1A. Now today we're gonna talk about the topic of small political parties in the United States using the example of the Green Party. So read the page from the website and answer the question. What is the traditional outlook of the Green Party USA? All right, I'll tell you just briefly, the Green Party is very small in the US. It has only about 300,000 members. So of course you hear about the Republican Party or the Democratic Party. These are the two major parties in the US. But we do have some very small political parties that do have some influence. So the Green Party is one of them. All right, so this is the website for the Green Party. So in your books, let's read over it together and see what type of things they talk about. And answer the question to yourself, what is the goal of the Green Party? What is the major outlook of the Green Party? Okay, so here we see from their website, they're located in Chicago, Illinois, is their headquarters. And it says, please join us as we build towards a more democratic, cooperative, cleaner, safer world where we the people, not the corporations, make decisions that affect our lives. Our program and platform are here for you to read. If you generally agree with our positions, please join us as we fight to save Earth. We subsist solely on members' dues and donations and do not accept corporate money. So when you join, please be generous. If you'd like a packet of printed materials, including our newspaper, Green Politics and Synthesis Regeneration, a magazine of green thought, please submit an information request. If you like what you read, you can get two other green friends and form a Green Party USA local or caucus. With five or more people, your group can have a decision-making vote in our national meetings. We're heavily involved in the anti-war movement, as well as many environmental and social justice battles, and we need your help. Please join us today. Thanks for helping us build a better world. The National Coordinating Committee of Greens Green Party US. All right, so let's talk about this question. What are the major goals of the Green Party? What is their platform, we say? When we talk about a platform of a political party, it means what are the things that are important to them? What do they stand for? So what are some of the things that you read about here? They talk about a clean, safer world. The really important three words. They like to have a clean environment, a safer world with peace, and so those are two of the things that they fight heavily for, all right? So
they want to save Earth. What do you think that means? Save Earth. So save is to protect something, keep it from harm. So they want to protect the planet Earth. They care about the environment. And then some other things they talk about is that you can join their party. You can join their party if you want to. You can contribute some financial donations because they don't like to accept donations from businesses or companies. All right. And then they talk about the anti-war movement. What does it mean, anti-war? When you're anti, it means you're against. So it means they don't like to have war. They would rather support peace and peaceful ways of progress. And they support environmental and social justice. Okay? So those are some of the things they care about. All right? So, in summary, what is the traditional outlook of the Green Party? To build towards a more democratic, cooperative, cleaner, and safe world where people make decisions, not corporations. Okay? All right, let's continue. So, there are green parties not just in the US, but in many other countries around the world. All right? And they have this similar platform of democracy, of social justice, ecology, caring about the environment, and peace. All right? So, their platform is for all groups of society. Even if you care about other types of politics, if you care about these issues, you can still be a member of the Green Party. They're usually in favor of nonviolence and against fighting wars. Okay? They have strong support at the local level. So maybe you hear about big political parties, and they are supported by the senior levels of the government, by the senior business leaders in the community. Well, small political parties like the Green Party, they're supported at the local level. It means they're supported by just the average person. So the mom with three children who loves the planet Earth, cares about saving water, cares about recycling, she might be a member of the Green Party. She's not rich, she's not a business leader, she doesn't have any political experience, but she cares about something very deeply. So she wants to get involved in a political party at the local level, okay? And then small parties like this one, like the Green Party and other small political parties, they can act as pressure groups, as a pressure group, or we also call it a special interest group. What they do is they lobby the government about their cause, all right? What does it mean to lobby? So when you're a small special interest group or a small political party, maybe you know that you're not going to win the election. You're just a very small group, but you care deeply about something, and you can gather some supporters, you can gather some financial support, and when you lobby, it means you go to your elected leaders or to the bigger parties, and you try to pressure them to do what it is you're trying to accomplish. You're lobbying them means you're trying to convince them. You want them to do something that's important to your group. So, the Green Party lobbies to Congress in the United States or to other political leaders or to businesses to do something to protect the environment, to bring social justice, or to contribute towards peace and not war. Okay? All right. So, let's read these statements and answer these questions. All right? So, activity 1B on page 63. All right? So, when we read through, these are the questions that you want to answer when we're going to look at the text. Number one, what disaster was it? Number two, why does the world need new leaders? And number three, what alternatives does the party suggest? So, let's look at the text. So, we have here the Green Party statements. It says, Green Party USA statements on the disasters. All good people abhor the death and destruction of this past week. People of the world want peace, but they also want justice. Looking past today, we need to learn how to stop terrorism,
how to break the cycle of hatred and revenge, we need to come up with just and positive alternatives. Clearly, the way countries now deal with one another isn't working. The world needs leaders who will set good examples for Earth's people. Can we not be grown-ups and use this latest disaster as a starting point for working together toward peace? There is no security in revenge, only a continuous escalation of killing once the hatreds are solidified. What can we do so people do not feel that they have to attack others? All right, when is this statement written? Do you see a date on your page? It was written on September 14th, 2001. What do you think happened around that time? What do you think happened? Let's look at your exercise. So September 11th happened in 2001. September 11th, 2001. And this was written just after that time. So you can imagine what they're referring to. So here in this statement, formal statement, they're making a formal statement on posting this onto their website. Maybe they release this as a press statement as well. All right, and here they're giving their introduction to this statement. They're saying what it is that they want to achieve by their statement. They're referring to the event that just happened, and they're talking about we need peace, but we also need justice. All right. They present their problems. Clearly, the way countries now deal with one another isn't working. The world needs leaders who will set good examples for Earth's people. And then, the last part of their letter, they give a call to action. What can we do so people do not feel they have to attack others? So they're telling you, the reader, what can you do? What will be your role to contribute towards world peace? All right? So let's look at our questions. So what disaster were they referring to? The attack on the World Trade Center and the Pentagon on September 11th, 2001, in which many people, including some from Uzbekistan, died. The terrorist attack in the United States. Number two, according to their statement, why does the world need new leaders? So read back through your text. What do you think? Why do they say that the world needs new leaders? All right, they said that the world needs new leaders to set good examples to Earth's people. Number three, what alternatives does the party suggest? So what kind of solutions do they give? What alternatives? Alternative means how can we do something differently? So they said to set just and positive alternatives. So remember, what about the Green Party is important? They don't like war. So even though there was a terrorist attack, they want just alternatives, but they want them to be positive alternatives. They want people to work together towards peace, not towards war. Okay? So now it's time for your self-study. We've reached the end of our lesson. So on page 69, what you're going to do is write three ideas that your group could work on about protecting the environment. For example, there is no park in our area for children. There should be one, okay? So think about what you can do. What could you ask your government to do or change? What are the things that are important to you that might be represented in a Green Party type of platform? Is it important to you to protect the environment? Is peace important to you? Social justice? So what type of ideas could your group work on if you were going to support some of these type of ideas? All right? So that's the end of our lesson today. Thanks so much for watching, and I'll see you next time. Bye-bye. Assalamu alaikum, aziz o'quvchilar. Bugun sizlar bilan navbatdagi darsimizni boshlaymiz. 9-sinf informatika va axborot texnologiyalari fani. Bugungi o'tiladigan mavzu Python'da mantiqiy masallarını dasturlaş. Dersini boşlaştan aldı, üge berilgen topşırıqlarını tekşirip olamız. Sizlerge iki de masala berilgen idi. Birinci topşırıq A, B, S, D
sonlar berilgan ularning o'rta arifmetik dasturini tuzishimiz kerak. Buning uchun bizga Python dasturlash tilini programmasi kerak bo'ladi. Dastur lavhasini ishga tushirgach, biz sizlar bilan o'tgan darslarimizda o'tgan input operatori va split usuli yordamida 4 ta sonni kiritib olamiz. Har bitta sonni indekslari bilamizki 0 bosh 0 dan boshlanadi. 0 indeksdan boshlab 4 ta o'zgaruvchini kiritamiz. A1, A2, A3 va A4. Va albatta input operatori yordamida kiritganimizda bilamizki o'zgaruvchilar satr ko'rinishidagi o'zgaruvchilar bo'ladi. Buni biz sonlar ustida amalda oshirayotganimizni hisobga olgan holda float o'zgaruvchi tipini ko'rsatamiz. Ya'ni biz ishlayotgan sonlarimiz butun turdagi o'zgaruvchilar uchun moslashganligini aytib o'tishimiz kerak. Va 4 ta o'zgaruvchini kiritib olganimizdan keyin ixtiyoriy 4 ta o'zgaruvchining o'rta arifmetikini hisoblash uchun quyidagi formuladan foydalanamiz. AR o'zgaruvchi yordamida nomlab olib, float A1, A2, A3, A4 o'zgaruvchilarini qo'shib 4 ga bo'lamiz, ya'ni o'rta arifmetikini hisoblaymiz. Va natijani print qavs ichida ar bilan beradigan bo'lsak, bizda dastur lavhasidan so'ng quyidagi oyna aks etadi. Ya'ni har bitta o'zgaruvchini ixtiyoriy kiritganimizda split usuli yordamida ko'rgan bo'lsangiz, qavs ichida hech qanaqa belgi berilmagan, shuning uchun bo'sh joy probel bilan ajratgan holda 4 ta sonni kiritamiz. İhtiyari sonlarını kırtamız, 45, 78, 97, 25 sonlarını kırttık ve neticede ekranda 61 bütün 125 son hasıl buldu. Biz bu yerde float'ını belgiler bergenimiz için ham berilgen kıymatımız hakiki son korunuşta ekranda aks etti. Şimdi keyingi topşırıqqa o'tamiz. İkinci masala, maktab ma'muriyati 3-ta sınıf xonasını yangi matematika xonasi qilib qaytadan jihozlab berish kerak edi. Mashg'ulotlar bir vaqtda o'tkazilganligi sababli har bir xonaga alohida parta sotib olinishi kerak. Bitta partaga 2-dan ortiq o'quvchi o'tirishi mumkin bo'lmaganligini hisobga olgan holda, agar bizga berilgan sinf o'quvchilaridagi o'quvchilar soni ma'lum bo'ladigan bo'lsa, har bitta xonaga qanchadan parta sotib olinishini kerakligi haqida dastur tuzishimiz kerak edi. Foydalanuvchi tomonidan 3-ta sınıf xonasiga beriladigan qiymat ixtiyoriy kiritilishi kerak. Bu yerda ham o'tgan darslarimizda olgan bilimlarimiz qo'l keladi. Biz muloqot usulida kompyuterga dasturni lavhasini kiritamiz. Buning uchun bizga dastur lavhasi oynasini ochish kerak bo'ladi va birinchi o'rinda, demak, muloqotga kirishgan paytimizda print operatori yordamida birinchi sınıftaki o'quvchilar sonini kiriting yozuvi aks etish kerak. Va kiritgan qiymatini A'ning qiymati deb qabul qilish uchun input operatori bizga yordam beradi. Va shu yerda A barobar INT qo'shimchasini qo'shib ketishimiz kerak. Aks holda buni satrli turdagi o'zgaruvchi sifatida olib, sonli qiymatlar ustida amallarni bajara olmaydi. INT qo'shimchasi integer, ya'ni butun turdagi qiymatlar ekanligini aks ettiradi. İkinci sınıftaki o'quvchilar sonini ham print operatori yordamida kiritib olamiz. Print ikinci sınıftaki o'quvchilar sonini kiriting. Ve bu kiritgan sonimizni B ning qiymati deb qabul qilish uchun yana input operatoridan foydalanamiz. Keyingisi print operatori yordamida 3-chi sınıftaki o'quvchilar sonini kiriting jumlasini kiritamiz ve V barobar input, ya'ni kiritgan sonni 3-chi sinfdagi o'quvchilar soni sifatida qabul qilish haqida ma'lumot kiritamiz. Keyin formula kiritamiz. Ya'ni D barobar A bo'lingan 2 drop belgisini qo'yamiz, 2. Ya'ni bizga kiritilgan A qiymatdagi sonni 2 ga bo'lgandagi butun qiymatini ajratib olsin. Va bajargan operatsiyamizni shu zahoti ekranda aks ettirsin. Birinchi sinf xonasiga DT parta kerak. Keyingi satrda E barobar B utkurdagi o'zgaruvchini o'rniga kiritilgan qiymatni 2 ga bo'lgandagi butun qismini qabul qilib olsin. E barobar B o'zgaruvchi kiritilgan qiymatni 2 ga bo'lgandagi butun qismini qabul qilib olsin va buni shu zahoti ekranda aks ettirsin. Ya'ni print 2-chi sinf xonasiga eta parta kerak. Keyingi satrda g barobar v turdagi o'zgaruvchiga kiritilgan qiymatni 2 ga bo'lgandagi butun qismini ajratib olsin
Ve bunu şu zahat ekranda aksettirsin. Üçüncü sınıf xonasiga GT parta kerak. Bunu kiritishimizdan maqsad shuki biz shart avvalda aytib o'tganimizdek, bitta partaga ikkitadan oshiq o'quvchi o'tirishi mumkin emas. Shuni hisobga olgan holda Python dasturlash tilining arifmetik amallaridan biri bo'lgan bo'linmaning butun qismini ajratib olish funksiyasidan foydalanamiz. Shu dasturni kiritib bo'lganimizdan so'ng file menyusiga kirib, saqlash qilamiz va run buyrug'ini, bajarish buyrug'ini bosganimizda bizning ekranimizda quyidagi dastur lavhasi paydo bo'ladi. Birinchi bo'lib, birinchi sinfdagi o'quvchilar sonini kiriting. Ixtiyoriy sonni kiritamiz. 27 ni sonni kiritganimizdan so'ng ekranda keyingi satr hosil bo'ladi. Ikkinchi sinfdagi o'quvchilar sonini kiriting. 34 sonni kiritamiz. Undan keyingi satr 3-chi sinfdagi o'quvchilar sonini kiriting hosil bo'ladi va biz ixtiyoriy ravishda 35 sonni kiritdik. Buni kiritib bo'lganimizdan so'ng ekranda quyidagi lavha hosil bo'ladi. Demak, 1-chi sinf xonasiga 13 ta parta kerak, 2-chi sinf xonasiga 17 ta parta kerak va 3-chi sinf xonasiga 17 ta parta kerak degan lavha hosil bo'ladi. Shu bilan uyga vazifalarni, topshiriqlarni tekshirib oldik. Endi yangi dars mavzusiga o'tamiz. Bugungi darsimizni boshlashdan oldin darsni rejalashtirib olamiz. Bilamizki, har bir ishni bajarishdan oldin rejani to'g'ri va mukammal puxta tuzib oladigan bo'lsak, biz ko'zlayotgan maqsadimizga to'g'ri erishamiz. Darsimizning rejasi quyidagilardan iborat. Mantiqiy masalalarni yechishda foydalaniladigan amallar, taqqoslash amallari va mantiqiy amallar. Demak, rejamizning birinchi qismiga ko'ra, mantiqiy masalalarni yechishda foydalaniladigan quyidagi amallar mavjud. Dastur tuzish jarayonida qaror qabul qilish uchun o'zgaruvchi son va satrlarni taqqoslash, uning natijasiga ko'ra keyingi qadamga o'tish kerak bo'ladi. O'zgaruvchilarni taqqoslash uchun taqqoslash va mantiqiy amallardan foydalanamiz. Bu amallar ikkita operator qabul qiladi va natija sifatida boolean turidagi mantiqiy qiymatni qaytaradi. Bizda ikkita mantiqiy amallarimiz bor. Bular true yoki false, ya'ni ifoda rost yoki ifoda yolg'on holati bo'lishi mumkin. Taqqoslash amallari quyidagilar. Bu yerda bizni amal tartib ko'rinishlari berilgan. Uni tavsifi berilgan va unga alohida izoh berilgan. Bu jadvalni o'zingiz uchun daftaringizga chizib oling va yaxshilab yodda saqlashingiz kerak bo'ladi. Chunki Python dasturlash tilini asosiy qilinadigan dasturlari taqqoslash amallari, mulohazalar ustida amallardan iborat. Birinchi amal ikkita tenglik barobar, ikkita tenglik amali aynan teng degan mazmunni beradi. Ya'ni ikkita operator teng bo'lsa, true aks holda false qiymatni qabul qiladi. Undov belgisi va tenglik belgisi berilgan bo'lsa, bu teng emas belgisini bildiradi. Bunda bu yerda ikkita operand teng bo'lmasa, true aks holda false qiymatni qaytaradi. Keyingi amallarimiz, kichik, katta amallari bizning kundalik hayotimizda qo'llaydigan matematikadagi katta-kichik amallari kabi vazifani bajaradi. Birinchisida kichik, agar birinchi operand ikkinchisidan kichik bo'lsa, true aks holda false qiymatni qaytaradi. Ya'ni true bu yerda rost yoki false yolg'on qiymat qabul qilish haqida ma'lumot beriladi. Keyingisida katta, agar birinchi operand ikkinchisidan katta bo'lsa, rost, aks holda yolg'on qiymatni qaytaradi. Keyingi belgi kichik yoki teng belgisi. Agar birinchi operand ikkinchisidan kichik yoki teng bo'lsa, rost, aks holda yolg'on qiymatni qaytaradi. Keyingi belgi katta yoki teng amali. Agar birinchi operand ikkinchisidan katta yoki teng bo'lsa, rost, aks holda esa yolg'on qiymatni qaytarib ko'rsatadi. Berilgan taqqoslash amallarini masalalar ko'rinishida ko'rib chiqamiz. Misol, kutubxonaga 20 ta kitob keltirildi. Bu yerda ko'ryapsizki, 6 ta mulohaza berilgan, 6 ta mulohazalarning qiymatlari ko'rilgan. Birinchisi, nonbook teng 20, nonbook 2 ta nuqta teng 1, ya'ni aynan teng 1 ga teng deb olmoqda. Kutubxonada kitoblar soni 20 ta,
va bunga aynan teng bir degani yolg'on qiymat qabul qiladi. Keyingisida nombok teng emas birga. Bu yerda rost, chunki kutubxonadagi kitoblar soniga taqqoslab ko'radigan bo'lsa 20 ta, ya'ni kutubxonada bitta kitob mavjud emas. Keyingisi nombok kichik birdan. Demak, 20 ta kitob soni birdan kichik. Bu yerda yolg'on, chunki 20 soni birdan kattaligini ko'rishimiz mumkin. Keyingisida nombok katta birdan. Ya'ni kutubxonadagi kitoblar soni birdan katta. To'g'ri, rost qiymat qabul qiladi. Keyingisi nombok kichik yoki teng 10 ga. Bu yolg'on qiymat ko'rinib turibdi. Shuning uchun false so'zi ekranda namoyon bo'ladi. Va oxirgisi nombok katta yoki teng 1 ga. Bu yerda to'g'ri, chunki nombok qiymati kutubxonadagi kitoblar soniga 20 taga teng edi. 20 soni birdan katta yoki tengligini inobatga olgan holda bu yerda rost qiymat qabul qilinishi ekranda ko'rinib turibdi. Mantiqiy amallarga to'xtalamiz. Mantiqiy amallar dasturda buyruqlar bajarilish tartibini boshqarish imkoniyatiga ega. Hamda tarmoqlanuvchi va takrorlanuvchi operatorlar bilan birgalikda qo'llaniladi. Biz sizlar bilan shu kungacha Python dasturlash tilida to'g'ri chiziqli algoritmlar haqida gaplashgan edik. Endi mantiqiy amallarni kiritilgan holda biz sizlar bilan tarmoqlanuvchi va takrorlanuvchi operatorlar haqida ham suhbatlashamiz. Demak, bizda quyidagi mantiqiy amallar mavjud. Bu jadvalimizda mantiqiy amallarning turlari, uning tavsifi va izohi aks etgan. Birinchi amalimiz AND amali mantiqiy ko'paytirish amalini bildiradi. Biz sizlar bilan 8 sinf darsligida o'tganimizda mantiqiy amallar haqida gaplashganmiz. Demak, bunga izoh beradigan bo'lsak, murakkab ifodada qatnashgan barcha qism ifodalar rost bo'lsa, ifodaning yakuniy qiymati rost, aks holda esa yolg'on qiymatni qaytaradi. Demak, mantiqiy ko'paytirishni natijasi rost bo'lishi uchun barcha qatnashgan qism to'plamlar rost qiymat qabul qilish kerak. Agar hech bo'lmaganda bittasi yolg'on qiymat qabul qiladigan bo'lsa, natija yolg'on qiymatga teng bo'ladi. Keyingisi OR amali, demak, mantiqiy qo'shish amali hisoblanadi. Murakkab ifodada qatnashgan barcha qism ifodalardan kamida bittasi rost bo'lsa, ifodaning yakuniy qiymati rost, aks holda yolg'on qiymatni ko'rsatadi. Oxirgi ifodamiz NOT, ya'ni mantiqiy inkor amali hisoblanadi. Ifodaning qiymati rost bo'lganda yolg'on, yolg'on bo'lganda esa rost qiymatni ekranga chiqazib beradi. Mana shu berilgan mantiqiy amallarga oid bo'lgan ba'zi masalalarni ko'rib o'tamiz. Misol uchun bizga masala berilgan. Lolaning tug'ilgan kuni 15-mart. Ushbu dastur mantiqiy amallari yordamida tug'ilgan kuni yoki aksincha ekanligini tekshirib bersin. Ya'ni Lola 15-martda tug'ilgan, dastur lavhasi uni mana shu berilgan ifoda tug'ilgan kunimi yoki yo'qligini tekshirib berishi kerak. O'zgaruvchilarni, demak, belgilab olamiz. D 15 mons 3, ya'ni 3-oy, 15-sana. Bu yerda endi aynan to'g'ri degan amaldan bajaramiz. Day aynan to'g'ri 15 and mons barobar 3 ikkita tenglik belgisi bilan 3 beradigan bo'lsak, rost, ya'ni 15-sana va 3-oyda tug'ilgan bo'lsa, rost qiymat qabul qiladi. Endi bu yerda ozgina o'zgarish kiritamiz. Yoniga not amalini, mantiqiy amalini qo'yib chiqamiz. Ya'ni o'zgaruvchilar yana 15-sanani kiritildi. 3-oyligi ma'lum va berilgan ifodani aksi bo'ladigan bo'lsa, bular qavs ichida ifoda rost bo'lsa-da, uni aksini qo'yganimiz uchun yolg'on qiymat qabul qiladi. Bundan oldingi jadvalimizda ko'rib chiqqanimizdek, not amali rost bo'lganda yolg'on, yolg'on bo'lganda rost qiymatni qaytaradi. Keyingisida, demak, bu yerda ham kun 15 ga, oy 3 ga teng, qavs ichida olamiz. Demak, 15-sana va 3-oy. O'rtasida AND qo'shimchasi AND amali turibdi. AND amali mantiqiy ko'paytirish amali bo'ladi.
Ya'ni ikkalasi ham bir vaqtda rost bo'lganda rost qiymat qabul qiladi. Demak, birinchi qavsdan bizga rost qiymat hosil bo'ladi. Endi ikkinchi qavs ichiga oladigan bo'lsak, demak, kun 1ga teng va birinchi oyga teng. Bizda bu ikkinchi qavsdagi ifodamiz yolg'on qiymat. Lekin ikkala qavs o'rtasida turgan or mantiqi amali bizda hech bo'lmaganda berilgan qism mulohazalardan bittasi rost bo'lganda, rost qiymat qabul qilishni hisobga olgan holda, birinchi qavsimiz rost bo'lganligi uchun bu yerda mantiqiy ifodamiz natijasi rost bo'ladi. Keyingi masallarni ko'rib chiqamiz. Taqqoslash amallari yordamida satrlarni ham taqqoslashimiz mumkin ekan. Biz ixtiyoriy ikkita matnni kiritamiz. Demak, birinchisi name barobar book shop so'zini kiritdik. Keyingisida aynan shuni tengligi, aynan teng belgisi, ya'ni ikkita tengli belgisidan foydalanib, name bookshop, ya'ni birinchi berilgan satrga tengligini tekshiradi. Bu to'g'ri bo'lgani uchun ekranda true, ya'ni rost degan qiymat qabul qiladi. Keyingisida name barobar bookshop, name ikkita barobar ikkita tengli belgisi bookshop so'zini berdik. Bu yerda yolg'on so'zini ifodani yolg'on degan qiymatni chiqazib berdi. Chunki bunga sabab har bitta berilgan satrdagi o'zgaruvchilarni solishtirib chiqadigan bo'lsa, bu yerda birinchi bookshop so'zini birinchi harfi kichik harfda yozilganligi uchun yolg'on qiymatni qaytardi. Keyingisida yana xuddi shu ifodani kiritamiz. Nem ikkita tenglik, aynan tenglik belgisi va bookshop so'zini kiritadigan bo'lsak, bu yerda yana ifoda xatolikni ko'rsatadi. Bunga sabab nima? Bunga sabab satrning oxirida ortiqcha probellar qo'yilganligi uchun ahamiyat bergan bo'lsangiz, tutuq belgisidan oldin yana bo'sh joy berilgan. Birinchi kiritilgan o'zgaruvchiga bu to'g'ri kelmasligini ko'rsatib o'tmoqda. Ya'ni Python dasturlash tilida har bitta ifodada, har bitta harfdan belgidan tashqari bo'sh joy probel ham alohida belgi sanaladi. Va birinchi kiritgan satrimizni oxirgisiga solishtirib ko'rganimizda tutuq belgisidan oldin so'z oxirida ortiqcha bo'sh joylar, ya'ni probellar bo'lganligi uchun bu yolg'on qiymatni ekranga chiqazib beradi. Bugungi mavzu bo'yicha yodda saqlab qolishimiz kerak bo'lgan asosiy tushunchalarni daftaringizga yozib oling. Birinchi, taqqoslash amallari bu dastur mantig'ini boshqarish va ikki yoki undan ortiq o'zgaruvchilarni taqqoslab xulosa qabul qilish uchun kerak bo'ladigan amallar hisoblanadi. Keyingisi, satr ichida qism satr yoki belgi mavjudligini aniqlash uchun quyidagi amaldan foydalaniladi, ya'ni in amalidan foydalaniladi. Misol uchun, dastur lavhasida ko'rsatib o'tilgan kichik harflar bilan berilgan satr o'zgaruvchi book in katta harf bilan bookshop rost, ya'ni book so'zi bookshop berilgan satr qism satrning belgisi hisoblanadi. Keyingi satrni ko'rib chiqadigan bo'lsak, book in bookshop ko'rinishida beriladigan bo'lsa, bu yerda, demak, false yolg'on ko'rinishida bermoqchi, ya'ni orasida bo'sh joy berilganligi uchun bu noto'g'ri qiymat qabul qilishini ko'rsatib o'tadi. Berilgan mavzu yuzasidan uyga beriladigan mustaqil topshiriqlar. Bu topshiriqlarni bugungi darsimizda olgan bilimlaringiz yordamida o'zingiz mustaqil bajarib, ustozingizga ko'rsating va to'g'ri noto'g'riligi haqida izohimni qabul qiling. Birinchi topshiriq: quyidagi mantiqiy ifodalarning natijasini yozing. Ya'ni birinchi topshiriqda birinchisida 3 5 dan katta va shu bilan birgalikda 2 4 dan katta. Keyingisi 3 0 dan katta. Keyingisi 4 2 dan katta yoki 4 1 dan kichik. Keyingi 4-chi topshirig'i 3 1 dan katta yoki 5 0 dan katta. Ikkinchi topshirig'imiz quyidagi mantiqiy ifodalar natijasini toping. Bizda mantiqiy ifodalar dastur lavhasidan olib ko'rsatilgan berilgan mantiqiy ifodalarning natijasini nima chiqishini ko'rsatishingiz kerak. A va B berilgan dastur lavhasidagi mantiqiy ifodalarni natijasini aniqlab uyga vazifa topshirig'ini bajarishingiz mumkin. Shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar.
9-ci sınıflar üçün biologiya dərslərini davam etdirəmiz. Bugünkü dərsimizin mavzusu cinsi köpəyiş. Aziz oxucular, bugünkü dərsimizdə biz sizlər bilən cinsi hüceyrələrinin tüzülüşü, gametogenez usulları bilən tanışıb çıxamız. Aziz oxucular, ötkən dərsimizdə biz sizlər bilən demək, cinsiz köpəyiş haqqıdagi bilimlərgə egə bolgan edik. Bir hüceyrəli orqanizmlərdə və köp hüceyrəli orqanizmlərdə cinsiz köpəyiş usulları bilən tanışıb çıqqan edik. Cinsiz köpəyiş usulunun biologik ahəmiyyəti, demək, saf, türlərinin safligi, ularının barqararligini saqlaşdan ibarət deyə təkidləgən edik. Bir hüceyrəli orqanizmlərinin bölünüb köpəyişini, demək, quyidagi xillərini körüb çıqqan edik. Bu, ikkiga bölünüş orqali köpəyiş, shizogoniya usulü, kurtaklanıb köpəyiş usulları edi. İkkiga bölünüb köpəyiş usulünü biz amyoba, evglena, infuzoriya tufelka misolida tahlil qilgan edik. Shizogoniya usuliga bezgak paraziti, ya'ni plazmodiysi, Chlorella, Chlamydomonada kabi suv o'tlarda ko'rib chiqqan edik. Kurtaklanib ko'payishni achitqi zamburug'i misolida tahlil qilgan edik. Ko'p hujayralilarda jinsiz ko'payish asosan bo'linish orqali, vegetativ usullarda, kurtaklanish orqali, sporalar hosil qilib ko'payish orqali amalga oshadi deb fikr yuritgan edik. Yodingizga tushgan bo'lsa, aziz o'quvchilar, bugun biz sizlar bilan jinsiy ko'payish haqida fikrlar yuritamiz. Jinsiy bezlarda hosil bo'lgan maxsus jinsiy hujayralar hisobiga nasllarning gallanishi va rivojlanishiga jinsiy ko'payish deyiladi. Jinsiy ko'payishda yangi hosil bo'lgan organizmlar ota-onadan eng yaxshi belgilarni o'zida saqlaydi. Ya'ni genetik kombinatsiyalar sodir bo'lishi natijasida ular tashqi muhit sharoitlariga ko'proq moslanuvchan bo'ladi. Jinsiy ko'payish biologik jihatidan katta ahamiyatga ega bo'lgan jarayondir. Ota-ona irsiy belgilarini birlashib olish imkonini beradi. Shu sababli hosil bo'lgan avlod ota-onasiga nisbatan yashovchan bo'ladi va tashqi muhit omillariga ancha moslashgan bo'ladi. Organizmlar evolyutsiyasida jinsiy ko'payish juda muhim ahamiyatga ega. Jinsiy hujayralar asosan erkak va urg'ochi organizmlarda farqlanadi. Erkaklik jinsiy hujayralari spermatozoidlar, urg'ochilik jinsiy hujayralar esa tuxum hujayra deyiladi. Jinsiy hujayralar bir-biridan farq qiladi. Erkak jinsiy hujayralari, ya'ni spermatozoidlar tuxum hujayraga qaraganda ancha kichik, lekin ancha harakatchan bo'ladi. Tuxum hujayralar esa spermatozoidlarga nisbatan ancha yirik, lekin harakatsiz bo'ladi. Jinsiy hujayralarning tuzilishi. Sut emizuvchilarning spermatozoidlari ip shaklida tuzilgan bo'ladi va ular 3 qismdan tashkil topgan. Ya'ni bosh qismi, bo'yin qismi hamda dum qismlaridan iboratdir. Spermatozoidlarning bosh qismida yadrosi joylashgan bo'ladi. Yadrosining, demak, oldingi qismda joylashishi va sitoplazmasining zichlashgan qismining mavjudligi ularning murakkab tuzilganligidan dalolat beradi. Va bosh qismi akrosoma deyiladi. Bo'yin qismida hujayra markazi, sentriolalar va mitoxondriyalar joylashgan. Tuxum hujayra. Tuxum hujayra shaklining juda katta bo'lishi bilan boshqa hujayralardan farq qiladi. Tuxum hujayraning kattaligi sitoplazmada oqsilga boy bo'lgan modda, ya'ni tuxum hujayraning sariqligi mavjudligi bilan belgilanadi. Sariqlikka boy bo'lgan tuxum hujayralardan sudralib yuruvchilarning tuxum hujayrasini, qushlarning tuxumlarini misol qilishimiz mumkin.
Tuxum hujayra organizmning rivojlanishi uchun zarur bo'lgan hamma, demak, irsiy axborotlarni o'zida saqlaydi. Jinsiy hujayralarning rivojlanish jarayoniga gametogenez jarayoni deyiladi. Gametogenez jarayonida o'z navbatda jinsiy hujayralar gametalar deyiladi. Spermatozoidlar urug'donda, tuxum hujayra tuxum donda rivojlanadi. Spermatozoidlarning rivojlanishiga spermatogenez, tuxum hujayralarining rivojlanish jarayoniga ovogenez jarayoni deyiladi. Jinsiy hujayralarning hosil bo'lishi jarayonida spermatogenez va ovogenez bir necha bosqichlarda amalga oshadi. Birinchi bosqich bu ko'payish davri hisoblanadi. Ikkinchi bosqich o'sish davri. Uchinchi bosqich yetilish davri. To'rtinchi bosqich shakllanish davri. Aziz o'quvchilar, keling mana shu bosqichlar bilan birma-bir tanishib chiqamiz. Birinchi bosqich ko'payish davri. Bunda birlamchi jinsiy hujayralar mitoz yo'li bilan ko'payishi natijasida hujayralar soni ortadi. Spermatogenezda, ya'ni spermatozoidlarning rivojlanishida birlamchi jinsiy hujayralar juda tez ko'payadi. Ko'pincha bu jarayon balog'atga yetishdan toki qarilik davrigacha davom etadi. Ovogenez jarayonida birlamchi urg'ochi jinsiy hujayralarning ko'payishi, demak, amalga oshadi. Ba'zi tuban umurtqasizlarda ovogenez jarayoni butun umri davomida takrorlanib, davom etib borar ekan. Demak, ikkinchi bosqich, gametogenez jarayonining ikkinchi bosqichi bu o'sish davri. Bunda boshlang'ich jinsiy hujayralar, demak, ayrimlari o'sish zonasiga o'tib, kattalasha boshlaydi. Oziq moddalar to'playdi. Ularning DNKsi ikki hissa ortadi, ya'ni DNK reduplikatsiyasi sodir bo'ladi. Birlamchi spermatozoidlar o'sish zonasida tez kattalashmaydi, lekin tuxum hujayralar ayrim vaqtlarda bir necha yuz va ming martagacha kattalashishi mumkin. Birlamchi tuxum hujayralarining o'sishi organizmning boshqa hujayralarida hosil bo'lgan organik moddalar hisobiga amalga oshadi. Tuxum hujayradagi sariqlik moddasi zaxira oziq moddalar to'playdi, ya'ni yog', oqsil, karbon suvlarga ega bo'ladi. Bundan tashqari, birlamchi jinsiy hujayralarda ko'p miqdorda oqsil va RNKlar, ya'ni ribonukleik kislotalar sintezlanadi. Uchinchi bosqich bu gametogenezning yetilish davri. Yetilish davrida hujayralar, demak, yadrosidagi diploid to'plam ikki hissaga ortadi. Bu davrda hujayralar meiyoz usulida ko'payib, gaploid to'plamni hosil qiladi. 4-chi bosqich. Gametogenezning 4-chi bosqichi bu shakllanish davri hisoblanadi. Shakllanish davrida hosil bo'lgan jinsiy hujayralarning ma'lum shaklga va hajmga ega bo'lishi bilan amalga oshadigan jarayon hisoblanadi. Tuxum hujayra shakllanish davrida maxsus parda, ya'ni qobiq bilan o'ralib oladi. Qo'shimcha qobiqlar tuxum hujayra va unda rivojlanayotgan embrionni tashqi muhitning noqulay sharoitlaridan saqlaydi. Spermatozoidlar tuzilishiga ko'ra har xil hajm va shaklga ega bo'lishi mumkin. Spermatozoidlarning asosiy vazifasi tuxum hujayraga irsiy axborotni tashib berish va uning funksiyasini tezlashtirishdan iboratdir. Spermatozoid tuxum hujayrani urug'lantirgach, demak, diploid to'plamga ega bo'lgan tuxum hujayra hosil bo'ladi. Mana shunday urug'langan tuxum hujayraga zigota deyiladi. Buni siz aziz o'quvchilar quyidagi tasvirda kuzatishingiz mumkin.
Aziz o'quvchilar, kitobingizda berilgan quyidagi gametogenez jarayoni, ya'ni spermatozoid va tuxum hujayralarining rivojlanish sxemasini tahlil qilib chiqamiz. Demak, gametogenez jarayonida 4ta bosqich amalga oshar ekan. Birinchi bosqich bu ko'payish davri. Bunda spermatozoidlar hamda tuxum hujayra mitoz usulida bo'linadi. Xromosomalar diploid to'plamga hamda DNK miqdori 2ga teng bo'ladi. Keyingi, demak, bosqichda o'sish davri kuzatilar ekan. O'sish davrida, demak, hujayralardagi DNK 2 qissa ortadi. Bunda xromosomalar diploid to'plamga, ya'ni 2n, DNKlar 2 qissa ortgani uchun 4ga teng bo'ladi. Keyingi bosqich yetilish davri. Yetilish davrida xromosomalar gaploid to'plamga ega bo'ladi va meiyoz usulida bo'linish natijasida 4ta spermatotsitlar va 1ta yirik tuxum hujayra va 3ta mayda tanachalar hosil bo'ladi. Bunday bo'lishining sababi 1ta tuxum hujayraga sitoplazma ko'proq miqdorda beriladi. Demak, spermatotsitlarga esa sitoplazma teng miqdorda taqsimlanar ekan. Shakllanish davri. Shakllanish davrida gaploid to'plamga ega bo'lgan jinsiy hujayralar shakllanadi. Aziz o'quvchilar, endi bugungi o'tgan mavzuyimizni mustahkamlab olamiz. Buning uchun solishtirma jadvalni bajaramiz. Solishtiring. Ovogenez hamda spermatogenez jarayonlarini solishtiramiz. Aziz o'quvchilar, siz ovogenez va spermatogenez jarayonlarini solishtirgan bo'lsangiz, keling uni birgalikda tahlil qilamiz. Demak, ovogenez jarayoni tuxum hujayraning rivojlanish jarayoni hisoblanadi. Spermatogenezga qaraganda uzoq vaqt davom etar ekan. Tuxum hujayralarida ko'proq oziqa modda to'planadi. Bittasiga sitoplazma ko'proq o'tadi. Bitta yirik va 3ta mayda hujayralar hosil bo'lar ekan. Spermatogenez jarayoni spermatozoidlarning rivojlanish jarayonidir. Yetilish davrida sitoplazma barcha spermatid hujayralarga teng miqdorda taqsimlanar ekan. Shakllanish davrida 4ta bir xil hujayralar hosil bo'ladi. Aziz o'quvchilar, endi daftaringizga quyidagi vazifani yozma ravishda bajaring. Nuqtalar o'rnini to'ldiring. Jinsiy hujayralarning rivojlanishi deyiladi. Spermatozoidlar shakllanadi. Jinsiy hujayralar deyiladi. Spermatozoidlarning rivojlanishi deyiladi. Tuxum hujayraning rivojlanishi deyiladi. Aziz o'quvchilar, bu vazifani juda tez bajardingiz deb o'ylayman. Keling, uni tekshirib olamiz. Jinsiy hujayralarning rivojlanishi gametogenez deyiladi. Spermatozoidlar urug'donda shakllanadi. Jinsiy hujayralar gametalar deyiladi. Spermatozoidlarning rivojlanishi spermatogenez deyiladi. Tuxum hujayraning rivojlanishi ovogenez deyiladi. Bu vazifani juda to'g'ri bajardingiz deb o'ylayman. Aziz o'quvchilar, endi mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. 41-chi paragraf mavzusini o'qing. Mavzu yakunidagi savollarga javob yozing. 107-chi sahifadagi 35-chi rasm, 108-chi sahifadagi 36-chi rasmlarni chizing va izohlang. Aziz o'quvchilar, shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Biologiya darslarini kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.
Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun darsimizda takrorlash, ya'ni oldingi mavzuga doir bir nechta masalalarni ko'rib chiqamiz. Avval uyga berilgan vazifalarni tekshirib olsak. 31-5 masala. X ning qanday qiymatida A, A vektor 4 u 5 va B vektor x u 6. B si A vektor x u 1 va B vektor 3 u 2. D si da A vektor 0 u minus 3 va B vektor 5 u 8. Vektorlar o'zaro perpendikulyar bo'ladi. Yechish. Bilamizki, perpendikulyar vektorlarning skalar ko'paytmasi 0 ga teng. Koordinatalar orqali ularni skalar ko'paytmasini topamiz va 0 ga tenglaymiz. Natijadan x ni topamiz. A si A vektor va B vektorni skalar ko'paytmasi barobar 4x plus 30. Buni 0 ga tenglasak, chiziqli tenglama hosil bo'ladi va bu chiziqli tenglamani yechishimiz natijasida x barobar minus 7.5. Keyingisi A vektor va B vektorni skalar ko'paytirsak 3x plus 2 hosil bo'ldi. Uni 0 ga tenglab x ni topsak x barobar minus 2 taqsim 3 ekan. D si A vektor va B vektorni skalar ko'paytiramiz. Natijada 0 minus 3x hosil bo'ldi. Uni 0 ga tenglab x ni topsak 0 ga teng ekan. 31-6 masala. A vektor 3 u 3, B vektor 2 u minus 2, S vektor minus 1 u minus 4 va D vektor minus 4 u 1. Vektorlar orasidan o'zaro perpendikulyar juftlarini toping. Bilamizki, vektorlar perpendikulyar bo'lishi uchun ularning skalar ko'paytmasi 0 ga teng bo'lishi kerak. Demak, har bitta vektorni bir-biri bilan skalar ko'paytirib chiqamiz. 0 bo'lgan juftliklar o'zaro perpendikulyar bo'ladi. Birinchi, A vektor va B vektorni skalar ko'paytirsak, 6 minus 6, natija 0 ga teng. A vektor va S vektor, minus 3 minus 12, natija minus 15, bu 0 ga teng emas. A vektor va D vektor, minus 12 plus 3, natija minus 9, bu ham 0 ga teng emas. B vektor va S vektor, minus 2 qo'shu 8, natija 6 ga teng, bu ham 0 ga teng emas. B vektor va D vektor, minus 2 minus 8, natija minus 10, bu ham 0 ga teng emas. S vektor va D vektor, 4 minus 4, teng 0, bu 0 ga teng. Demak, yuqoridagilardan ko'rishimiz mumkinki, A vektor va B vektor, S vektor va D vektor juftliklari o'zaro perpendikulyar vektorlar ekan. Keyingi masala, bilyard o'yinida A nuqtada turgan shar zarbadan keyin bilyard stoli tomonga B nuqtada urildi va yo'nalishini o'zgartirib S nuqtaga savatchaga tushdi. Agar A B 40 cm, B S 150 cm va burchak A B D 120 gradus bo'lsa, A B vektor va B S vektorlarni skalar ko'paytmasini toping. Yechish. Chizmada ko'rib turibmiz. A nuqta B nuqtaga urildi va S nuqtadagi savatchaga tushdi. B nuqtadan bilyard stolini yon tomoniga perpendikulyar chiziq o'tkazsak, bilamizki, bilyard toshi bisektrisa yo'nalishida harakatlanadi va ikkita alfa burchak hosil bo'ladi. Shartga ko'ra burchak ABD 120 ga teng edi. Burchak CBD 120 minus 2 alfa ga teng bo'lib qoladi. 120 minus 2 alfa va alfa burchaklar to'g'ri burchak hosil qilyapti. Demak, 120 minus 2 alfa qo'shilgan alfa barobar 90 gradus. Bundan alfani 30 ga teng ekanligini topdik. Endi AB va BC vektorlar orasidagi burchakni aniqlaymiz. Ularning boshlari hozir bir nuqtada turmayapti. AB vektorni parallel ko'chirish natijasida A nuqtani B nuqtaga ko'chiramiz va natijada AB vektor va BC vektorni boshlari bir nuqtada bo'ladi. Va ular orasidagi fi burchak 120 gradus minus 2 alfa qo'shilgan 2 alfa natijada 120 gradusga teng bo'ladi. Bizga kerakli ma'lumotlarni hammasi topildi. Endi AB vektor va BC vektorni skalar ko'paytmasini aniqlaymiz.
AB vektör köpəgən BC vektör teng AB köpəgən BC köpəgən kosinus 120 gradus. Yuqarıdagi qiymətlərini alıb kelib qoysak, nəticə minus 3000-ə teng çıxdı. 31-8-ci məsələ. F vektör minus 3-ü 4 küç astıda nöqtə A 5-ü minus 1 xalatdan B 2-ü 1 xalatka ötdü. Bu jarayonda qanday iş bajarildi? Yechish. Bilamiz ki, bajarilgan iş kuch va ko'chish vektorining skalar ko'paytmasiga teng. Ko'chish vektori AB ning koordinatalarini aniqlaymiz. AB ning koordinatalarini aniqlash uchun B ning koordinatasidan A ning koordinatalarini ayiramiz. Natijada AB ning koordinatalari minus 3 u 2 ga teng ekan. Endi bajarilgan ishni hisoblaymiz. Bajarilgan ish F ko'paygan AB, ya'ni ularning skalar ko'paytmasi. 9 qo'shilgan 8 barobar 17. Bajarilgan ish 17 ga teng ekan. Keyingi masala 31-9-chi masala. Lola ko'p qavatli uyning 3-chi qavatida yashaydi. Uning oynasidan uyidan 40 metr masofada turgan boshqa bir uy ko'rinib turadi. Agar ro'paradagi uyning tomi Lolaga 47 gradus burchak ostida, pastki asosi esa 33 gradus burchak ostida ko'rinsa, ro'paradagi uyning balandligini toping. Yechish: Lola turgan joydan burchaklarni hisoblab olamiz. 47 qo'shilgan 33 gradus barobar 90 gradus. Demak, u yerda to'g'ri burchakli uchburchak hosil bo'lar ekan. Burchak tanginislarini olishimiz uchun bizga yana 2 ta to'g'ri burchakli uchburchak ko'rinib turibdi. Ulardan birini burchagi 47 va 33 gradusligi ma'lum chizmadan ko'rinib turibdi. X va Y masofalarini topamiz. X barobar 40 ko'paygan tangens 47. Tangens 47 ni qiymatini kitobning oxirgi sahifasidagi jadvaldan foydalanib topamiz va olib kelib o'rniga qo'ysak X ning uzunligi 42.188 metr chiqdi. Y ni ham xuddi shu kabi topamiz. Y barobar tangens 33. Tangens 33 ni qiymatini ham kitobning oxirgi sahifasidagi jadvaldan foydalanib topdik. Natijada Y ning uzunligi 25.196 ekan. Binoni balandligini topishimiz uchun bizga yetarli ma'lumotlar to'plandi. X va Y ning qiymatini qo'shsak, binoning balandligi kelib chiqadi. H barobar X plus Y. 42.188 ga 25.196 ni qo'shsak, 68.184 metr. Demak, binoning balandligi 68.184 metr ekan. 31-10-chi masala. 2500 metr balandlikda uchib borayotgan samolyotdan birinchi kemaning ufqqa nisbatan 44 gradus burchak ostida, ikkinchi kema esa 32 gradus burchak ostida ko'rinadi. Kemalar orasidagi masofani toping. Yechish: birinchi kemadan samolyot ostigacha bo'lgan masofa A deymiz, ikkinchisidan bo'lsa B masofa bo'lsin deymiz. U holda ular orasidagi masofa B minus A ga teng bo'ladi. Alfa burchakni topadigan bo'lsak, alfa burchak ikkinchi kema va samolyot ostidagi burchak 90 minus 44 ga teng, u ham 46 gradus. Betta burchak esa ikki kema orasidagi burchak 44 minus 32 gradus, u ham 12 gradus. Biz burchaklarni aniqlab oldik, endi tanginislar orqali ular orasidagi masofalarni topamiz. B minus A barobar 2500 ko'paygan tangens 58 minus 2500 ko'paygan tangens 46. Tangens 58 va tangens 46 ni qiymatlarini kitobning so'nggi sahifasidagi jadvaldan foydalanib topamiz va o'rniga qo'ysak, kemalar orasidagi masofa 1410 metr ekan. Shu bilan darsimiz tamom. Uyga vazifa sifatida darslikning 92-chi sahifasidagi 31-11-chi masalani ishlashga beraman. Xayr, sog' salomat bo'ling.